Fuqarolarimizni ijtimoiy tarmoqlarda sodir etilayotgan tahdidlardan himoya qilishning eng yaxshi yo'li bu targ'ibot. Shu maqsadda kibermadaniyatni yuksaltirish oyligi doirasida Buxoro viloyati davlat xizmatlari markazlarida fuqarolarning raqamli xavfsizlik bo'yicha bilim va ko'nikmalarini mustahkamlashga alohida e'tibor qaratilmoqda hamda kiber tahdidlarga nisbatan hushyorlikni oshirish bo'yicha targ'ibot ishlari muntazam olib borilmoqda. Rad javobini berdi. Ijtimoiy tarmoqlardagi begona shaxslarga yuz qismingiz va shaxsingizni tasdiqlovchi hujjatni rasmga tushirib yubormang. Ijtimoiy tarmoqlardagi past foizli kreditlar to'g'risidagi ma'lumotlarga ishonmang. Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi. Bugungi kunda internet tarmog'ida kiber jinoyatlar juda ham ko'payib ketgan. Pedagog sifatida biz o'quvchilarimizni tez-tez bu masalada ogohlantirib turamiz o'zimiz ham. Mana bugun ishim bilan Davlat xizmatlari markaziga tashrif buyurgandim va ko'rdim, ichki ishlar xodimlari bu yerdagi fuqarolarga aynan kiber jinoyatchilardan himoyalanish bo'yicha va qanday qilib bularni oldini olish bo'yicha tushuntirishlarni berib boryaptilar. Juda ham xursand bo'ldim bu narsadan va o'zim ham ularni ma'ruzalarini tingladim va bu yerda olgan bilimlarimizni albatta o'quvchilarimizga, yaqinlarimizga yetkazishga harakat qilamiz.